Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Moskva shahrida yurgan aziz musofir akalarimiz va ukalarimiz, opalarimiz, singillarimiz uchun biz stomatologik klinikamizni ochganmiz. Bizning klinikamiz metro Lublino 10-liniya, улица Belarichinskiy 5 da joylashgan. Bizning klinikamiz 24 soat hamda kruglosutочно ishlaydi. 24 soat murojaat qilishingiz mumkin. Bizning klinikamiz 1,5 yildan beri ishlab kelyapti. Bizda hamma оборудованиеlarimiz современный, rentgen. Bizda hamma uslugalarimiz bor. Tish qo'yishlar, tish olishlar, implantatsiya tishlarini qo'yishlar, protez tishlarini qo'yishlar va brekket sistemalarini qo'yishlar, tishlarni to'g'rilash. Plombalarimiz 1000 dan 3000 rublgacha, tish olishlarimiz 1000 dan 2000 rublgacha, tish davolashlarimiz 1000 dan 3000 rublgacha. Brekket qo'yishlarimiz 13000 rubldan 25000 rublgacha, implantatsiya qo'yish 15000 rubldan 20000 rublgacha.